Assalomu alaykum, Amerika ovozining qadrli muxlislari, siz xalqaro hayot dasturining yana bir sonini tomosha qilyapsiz. Bugungi xabarlar tafsiloti bilan tanishing. AQSh prezidenti Jo Bayden va vitse-prezidenti Kamala Harris Oq uyda Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu bilan uchrashdi. Biroq har ikkisi Isroil rahbari bilan alohida gaplashgan. Welcome back, Mr. Minister. We got a lot to talk about. Kuzatuvchilar Harris Netanyahu bilan qattiqroq ohangda gaplashganini aytadi. Demokratlardan prezidentlikka nomzod Isroilni Hamas bilan kelishuvni tezroq qabul qilishga chaqirdi. Bosh vazir bilan muloqot chog'ida G'azodagilarning azob-uqubatlari ko'lami, jumladan haddan ziyod begunoh insonlarning o'limi yuzasidan, hududda yashovchi 2 milliondan ziyod odamning oziq-ovqat kamomadi bilan yuzlashayotgani yuzasidan jiddiy xavotir bildirdim, dedi Harris. Netanyahuning Kongressdagi chiqishiga norozilik bildirgan odamlar Oq uy yonida ham Isroilning G'azodagi urushini qoraladi. Baydendan Isroilga yordamni to'xtatishni talab qildi. This was a good discussion with the Prime Minister. Bosh vazir Netanyahu bilan Oq uydagi uchrashuv yaxshi o'tdi. Prezident otashkesimga doir xavotirlarini bildirib, jarayonni tezlashtirishga chaqirdi. Eronning beqarorlashtiruvchi faoliyati, Livan bilan chegaradagi ziddiyatlar, G'azo xalqiga gumanitar yordam ko'lamini oshirish haqida gapirdi, deydi AQSh Milliy xavfsizlik kengashi so'zlovchisi Jon Kirbi. Juma kuni Netanyahu Floridada Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzod Donald Trump bilan ham uchrashdi. Harrisga ko'ra, AQSh Isroil va Hamas o'rtasidagi kelishuvning birinchi bosqichida to'liq otash kesim bo'lishini, Isroil G'azoning aholi yashovchi hududlaridan qo'shinlarini butunlay olib chiqishini istaydi. Kuzatuvchilarning aytishicha, Netanyahu Harrisning bu gaplaridan ajablangan, chunki u to'liq otash kesimga va armiyani G'azodan butunlay olib chiqishga tayyor emas. Hamas to'liq yengilgan deb hisoblamaydi. Otash kesim bo'yicha muzokaralar bir necha oydan beri davom etmoqda. AQSh rasmiylariga ko'ra, muloqot Hamas garovga olgan odamlarning ba'zilarini ozod etish evaziga 6 haftalik sulhga kelishish haqida kechmoqda. America and Israel. Netanyahuning Kongressdagi ma'ruzasi amerikalik qonunchilar orasida Isroilning G'azodagi urushiga nisbatan bo'linish mavjudligini ko'rsatdi. Demokrat qonunchilarning hammasi ham prezident Baydenning urushni yakunlash rejasiga qo'shilmayotgani ayon. Baydenning saylov poygasidan chiqishi AQShning kelasi bir necha oyda Isroil Hamas qarama-qarshiligiga qanday ta'sir qilishi mumkin. Netanyahu urush tugaganidan so'ng Isroil G'azoda xavfsizlikni nazorat qilishini aytadi. Bayden ma'muriyati yahudiy askarlarning G'azoda uzoq vaqt qolishiga qarshi, buni Falastinning mustaqillikka erishish rejasiga zarar deb biladi. Afsuski, bunga Kongressda guvoh bo'lganimizdek, Netanyahu Oq uyning bunday yondashuviga qo'shilmasligini namoyish etishda davom etmoqda. Bu prezident Bayden uchun davomli muammo bo'ladi. Netanyahu Bayden fikrini o'zgartirish uchun biror yangi taklif bilan chiqishini uning ma'ruzasidan sezmadim, deydi Washingtondagi Amerika taraqqiyoti markazidan Alison McManus. Saylovdan chiqishga qaror qilgan Baydenda Isroil siyosatini o'zgartirish uchun yarim yil qolgani aytiladi. Netanyahu AQShdan qurollar kelishini va qanchalik tez kelishini nazorat qilishda davom etmoqda. Demak, siyosiy, harbiy, diplomatik, strategik, iqtisodiy jihatdan bosim qo'yish uchun prezident ixtiyorida 6 oy vaqt bor, deydi Demokratiyalarni himoya qilish jamg'armasidan Richard Goldberg. Washingtonda to'plangan minglab namoyishchilar Oq uyni Isroilga harbiy yordamni kesishga chaqirdi. Ayrim demokrat qonunchilar ham shunday fikrda. 100 dan ortig'i hatto Netanyahuning Kongressdagi ma'ruzasini boykot qildi. 2015-yilda bundaylar 58 demokratni tashkil etgan. Isroil AQSh soliq to'lovchilari puli hisobiga G'azodagi urush uchun uzatilgan qurollarni qanday ishlatgani yuzasidan jiddiy xavotirlar mavjud. Shunga qaramay, AQShning Isroilga yordami to'xtamaydi. Ammo bundan keyin ayrim qonunchilar, xususan demokratlar, qo'shimcha yordamga kelganda qancha va qanchalik tez yordam berish haqida 2 marta o'ylashga majbur bo'ladi, deydi McManus. Netanyahu ma'ruzasini kuzatgan ayrim jurnalistlar
jurnalistlar hisobiga ko'ra, salkam bir soatlik ma'ruzaning choragi qarsakbozlik bilan o'tgan. Jumladan qonunchilar va siyosatchilar olqishlari bilan Netanyahu ma'ruzasini 39 marotaba bo'lgan. Shundan 23 marotaba o'rnilaridan turib qarsak chalishgan. Barcha qarsaklarni qo'shib hisoblaganda 55 daqiqalik nutqning 10 daqiqasi olqishlar bilan o'tgan. The Prime Minister of the State of Israel. Parijda qo'poruvchilik harakatlari natijasida yozgi olimpiya o'yinlari ochilishidan oldin Fransiyaning yuqori tezlikda yuruvchi temir yo'l tizimiga zarar yetkazildi. Kuzatuvchilarga ko'ra, qo'poruvchilar 10 minglab politsiyachi va askar olimpiya o'yinlari inshootlari xavfsizligini ta'minlash uchun jalb etilganidan foydalangan. Bu ish ortida kim turgani ma'lum emas, biroq ayrim manbalar radikal so'lchilar yoki atrof muhit muhofazasi faollariga ishora qilmoqda. TGV davlat temir yo'l operatori Parijni Lil, Bordo, Strasburg, Marsel kabi shaharlarga ulovchi liniyalarda signal qutilari zarar ko'rganini bildirdi. 100 minglab odam, jumladan Belgiya jamoasi vakillari temir yo'l stantsiyalarida qolib ketgani aytiladi. Ba'zilar olimpiadaning ochilish marosimiga vaqtida yetib bora olmasligidan xavotirda. 300 mingdan ziyod odam Sena daryosida bo'ladigan tadbirni tomosha qilishga umid qilmoqda. Ayni damda ta'mir ishlari olib borilmoqda. Bunga minglab xizmatchi jalb etilgan. Temir yo'l tizimidagi muammolar poytaxtda ayrim yo'llarning yopilgani bilan vujudga kelgan noqulayliklarga hissa qo'shdi. Musobaqalarda 10 mingdan ziyod sportchining qatnashishi kutilmoqda. Sportning 32 turi bo'yicha bellashuvlarga 15 million odam o'z ko'zi bilan guvoh bo'lishi aytilmoqda. Parijliklarning bir qismi shaharni tark etgan. Tashkilotchilar olimpiada eng yuqori darajada o'tkazilishini va'da qilsa-da, hozirda olimpiya oshxonalarida oziq-ovqat kamomadi va sifati hamda olimpiya qishlog'ida sportchilar uchun mo'ljallangan xonalarda kartondan ishlangan kravatlar noqulayligi haqida shikoyatlar yangramoqda. Ochilish marosimi olimpiada tarixida ilk bor stadionda o'tkazilmaydi. Eng boshida ochilish marosimini Sena daryosida tashkillashtirish g'oyasi jiddiy qabul qilinmadi, ammo uni amalga oshirishga qaror qildik, deydi Fransiya prezidenti Emmanuel Macron. Haddan ziyod ifloslangan daryoni tozalashga va suzish bo'yicha musobaqalarga tayyorlashga 1,5 milliard dollar sarflandi. Daryodagi suv suzish uchun yetarlicha toza ekanini ko'rsatish uchun Parij meri An Idalgo hatto Senaga tushib chiqdi. Ba'zi mutaxassislar COVID-19 tarqalishi xavfi haqida ham gapirmoqda. Fransiya, BMT va Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi rahbarlari musobaqalar paytida G'azoda va Ukrainada olishayotgan taraflarni vaqtincha sulhga, gumanitar tanaffusga da'vat etdi. Biroq na Isroil, na Rossiya bunga ijobiy munosabat bildirdi. Olimpiada muddatidan erta o'tgan parlament saylovlari bilan bog'liq siyosiy mafhumlik, muvaqqat hukumat va ish tashlashlar fonida o'tmoqda. Ob-havo ham pand berishi mumkin. Tashkilotchilar ochilish marosimida yomg'ir bo'lmasligiga umid qilgan, biroq ertalabdan Parijda yomg'ir quygani aytilmoqda. Tashkilotchilarning yana bir bosh og'rig'i namoyishchilar. 80 ortiq ekologik va ijtimoiy guruhlar ochilish marosimidan bir kun oldin ko'chaga chiqdi. Guruhlarimiz bir-birining siyosati va maqsadlariga to'liq qo'shilmasa-da, barchamiz olimpiadaga qarshimiz. Uni bekor qilish kerak, chunki tadbir qimmatga tushyapti. Nafaqat moliyaviy zarar, balki ijtimoiy, ekologik zararga sabab bo'lyapti. Erkinliklarimiz cheklanyapti, deydi namoyish tashkilotchilaridan biri. Omma jamoat transportiga chipta narxi oshganidan, uysizlar shahardan quvilganidan, Isroilga musobaqalarda qatnashishga ruxsat berilganidan norozi.
Xitoy va Rossiya Bering dengizini havoda patrul qilishga kelishib, ilk bor AQShning Alyaska shtatidan 300 km narida qo'shma parvozni amalga oshirdi. Taraflar Amerika chegarasidan o'tmaganini bildirdi. Bu ikki mamlakat o'rtasida 8-chi qo'shma havo patrulidir. Xitoy mudofa vazirligi so'zlovchisiga ko'ra, tadbir paytida tomonlar ikki mamlakat harbiy havo kuchlari o'rtasida hamkorlik va muvofiqlashtirishni kuchaytirishni hamda o'zaro ishonchni oshirishni maqsad qilgan. AQSh mudofa vaziri Lloyd Austin Rossiya va Xitoyning yadro qurollari tashish salohiyatiga ega strategik bombardimonchilarining Alyaska yonida uchganidan hayratda emasligini, AQSh harbiy havo kuchlari va havo mudofaasi tizimi turli xil ehtimollarga tayyor ekanini aytdi. Rossiya mudofa vazirligi samolyotlar Chukotka dengizi va Tinch okeanining shimoliy qismi uzra ham uchganini bildirdi. Shri-Lanka hukumati 21 sentyabr kuni prezident saylovi o'tkazilishi haqida e'lon qildi. Nomzodlar 15 avgustgacha ro'yxatdan o'tishi kerak. Amaldagi rahbar 75 yashar Ranil Vikramasinghe saylov komissiyasiga nomzodlik uchun ariza bergan. U moliyaviy inqiroz natijasida sobiq davlat rahbari Gotabaya Rajapaksaning mamlakatdan qochishi ketidan 2022 yil iyulida hokimiyatni qo'lga oldi. 22 million aholi yashovchi Shri-Lankada salkam 17 million odam ovoz berish huquqiga ega. Eronda esa oy boshida prezidentlikka saylangan Masud Pezeshkian 30 iyul kuni qasamyod keltiradi. 69 yashar kardioxirurg tashqi siyosati pragmatik bo'lishini aytarkan, 2015 yilda imzolangan yadro dasturiga oid xalqaro bitimni jonlantirishga, jamiyatda ijtimoiy liberallik va siyosiy pluralizm uchun imkoniyatlarni oshirishga so'z berdi. Aytish joiz, Eronda prezident davlat rahbari bo'lgan bilan hokimiyat oliy diniy rais Oyatulla Ali Xomeniy qo'lida. U esa g'arbga qarshi qarashlari bilan tanilgan. Azizlar, shu bilan xalqaro hayot dasturiga yakun yasagan holda sizlar bilan kelgusida ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Omon bo'ling. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti. Yaxshi kayfiyat sizga hamisha hamroh bo'lsin. AQSh poytaxtidan men Shohruh Hamroh. Salom. Sizlar bilan men Dilshod Asadullayev.